Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Og'ir vaziyatda qoldim. Bu jamiyat bolamni qo'llarimdan tortib oldi. Ikkovlari yolg'iz qolishganda imom ko'z yoshlarini tiya olmadi. Xotinim siqilib yotib qoldi. Mening ham ahvolim yaxshi emas. Hazrati Yoqub kabi sabr qilishdan o'zga choram yo'q. Lekin sabrim yetmayapti. Shuning uchun yonyapman. Sabr qilishdan boshqa iloching yo'q. Sabr qil. Nima ham qila olarding? Harakat qilyapman. Robbim sabr bersin. Saldan keyin militsiyaga boraman. Ammo nima deyishimni bilmayman. Buning ustiga qizim 18 ga kirdi. Qonunga binoan endi qizimning hayotiga aralashishga haqqim yo'q. G'arbdan namuna qilib olingan bu qonunni deb yoshlarimiz qo'ldan ketyapti. Fatima otasi uning ish joyini va qanday ish qilayotganini bilgach, boradigan joyi yolg'iz betush xolasiniki edi. Lekin bitta mahallada yashaganlari uchun bora olmaganidan telefon qildi xolos. Betush xola telefonga javob berar edi. Yaxshi qilibsan. Qaysi zamonda yashayapmiz o'zi? Bu zamonda imomning qizi bo'lish osonmi? Qo'yaver, kuningni ko'rib ketasan. Qizlarimning oldiga bor. Ularga telefon qilib qo'ydim. Yaxshilab kutib olishadi. Fatima aytilgan manzilga yetib bordi. Uyda bir ayoldan boshqa hech kim yo'q edi. Ayol uni ochiq yuz bilan kutib oldi. Marhamat qizim, bu yerni uyingdagiday ko'raver. Kela qol. Qani avval tanishib olaylikchi. Kimsan? Qayerdan kelding? Fatima chechak ismidan otasining xabari borligini eslab, yana yangi ism o'ylab topdi. Ismim Demet. Siznikichi? Meniki Rayhon qizim. Sen ham manekenmisan? Ha, manekenman. Yaxshi. Alloh xohlasa doim manekenligingcha qolasan. Bu yerga kelganlarning ba'zilari maniken bo'ldi-yu, lekin ba'zilari boshqa narsa bo'lib ketishdi. Alloh asrasin. Men boshqa narsa bo'lmayman. Rayhon ancha tajribali ayol edi. Inshaalloh bo'lmaysan-u, lekin o'zingga ehtiyot bo'lishing kerak. Ular o'z yo'rig'iga asta-sekin solishadi. Hali or-nomusini yo'qotmagan qizga o'xshaysan. O'zingga ehtiyot bo'l, xo'pmi? Kim qayerga taklif qilsa ketaverma. Yotog'iga chorlay olmaganlar avval ovqatlanishga taklif qilishadi. O'sha taklifning oxiri bahayr emas, bolam. Yaxshilik qilmoqchi bo'lsa, ana borsin. Ko'chada qanchadan qancha qiynalgan bolalar bor, kambag'allar bor. O'shalarni taklif qilsin. Yomon yo'lga yurishni istamasang, hech kimning taklifini qabul qilma. Diskotekalarga borma. Darro bu mavzuni ochganimning sababi, boshqalarning yo'g'ida avval insoniylik vazifamni bajarib qolay dedim. Aroqni esa umuman og'zingga ola ko'rma. Ishdan uyga, uydan ishga bor. Diniy ta'lim olmagan Rayhon xola o'zicha fatvo ham berar edi. Hali yoshsan. Vaqt chog'lik qilmoqchi bo'lsang, kazinoga o'xshagan odam gavjum joylarga bor. Mening ham senday qizim bor. Yomon yo'lga kirishini istamayman. Fatima Rayhon xolaning gaplarini diqqat bilan tingladi. Ko'p o'tmay, ikkita maniken qiz kelib, Fatima bilan tanisha boshladi. Men Figaman. Bu dugonam Barno. Men esa Demet. Necha yildan beri manekenlik qilyapsiz? So'radi Figa. Fatima sal xijolat tortib, bu ishni yaqinda boshladim, deya javob berdi. Figa tinmay savol berar edi. Uchrashib turadiganing bormi? Yo'q, unda o'zim senga topib beraman. Barnoning jahli chiqib ketdi. Nimaga sen topib berar ekansan? Kerak bo'lsa o'zi topadi. Sen nima, haliginaqamisan? Haliginaqa bo'lsam nima qipti? Barno bu qizning gaplariga chiday olmas edi. Necha oydan beri menga ham shu gapni uqtirmoqchi bo'lyapsan. Endi qo'lingdan hech narsa kelmaganidan bu qizga yopishyapsan. Figa bilan Barno gap talashib qolishdi. Fatima ham qayerga kelib qoldim deya ularga tikilardi. So'ngra Figa magnetofonni qo'yib raqsga tusha boshladi. Fatima esa ularga angrayib qarab qolgan edi. Kech bo'lib qolgan Fatimaning qochoqdagi ilk tuni edi-yu, ammo bularning hech qaysisi unga yoqmayotgan edi. Yotog'iga yotgach o'ylay boshladi. Endi ozod, baxtli bo'la olarmikanman?
istaganimday yashasam, nimalarga erisha olaman? Bularni o'ylab, birdan Fatimaning tuklari tikan-tikan bo'lib ketdi. Ammo u hammasiga qo'l siltab yashashni ma'qul ko'rdi. Pul muli ham yo'q edi-yu, yana yordamga betush xolasi yetishdi. Ancha-muncha pul berib, topganingda to'larsan deya tilxat ham yozdirib oldi. Fatima ertasiga borib, o'ziga yangi kiyim-kechak sotib oldi. Yangi ish joyida boshqalardan kam bo'lmasligi kerak edi-da. Kech bo'lgach, turgan uyiga yana ikkita maniken qiz kelib joylashdi. Ular Figaning dugonalari edi. Barno esa ularni umuman yoqtirmas, ularga nafrat ko'zi bilan qarab, Fatimaning quloqiga shivirladi. Odam qayerda bo'lgan taqdirda ham odamgarchiligini yo'qotmasligi kerak. Bular manekenmi, suyuq oyoqmi, bilib bo'lmaydi. Bizga o'xshagan manekenlarni yomon otliq bo'lishiga sabab bo'lishadi. Fatima eng nomusli maniken ham oyog'ini ochishi kerakligini o'ylab, ming'irlab dedi. To'g'ri aytasan. Men ilgari ishlagan joyimda ham shunaqasi bor edi. Manekenlar zamonning pul mashinasi bo'lib qolgan. Ammo ulardan foydalanib pul ishlab olsam deydi. Ba'zi joylarga boshlashadi-ku, aqli bo'lganlari bormaydi. Men ham manekenman, lekin meni hech kim yo'ldan ura olmadi. Unashtirilgan yigitimdan tashqari, uning yo'rug'i boshqa. Figa qizlarga, qani qizlar bo'la qolinglar, bugun kazinoga boramiz, deya kutilmaganda murojaat qildi. Barno ko'nmadi. Men bormayman, yigitim olib boradi. Tura qol, bu ahmoqqa ishonma, deb Fatimani majbur o'rnidan turg'azishdi. Kazinoga yetib borishganida Fatima tinmay o'ng chapiga qarar edi. Uni birortasi ko'rib qolsa nima bo'ladi? Ular joylashib bo'lishgach, pop qiroli sahnaga chiqdi. Qizlar o'tirgan joylarida raqsga tushishar, musiqa tempiga mos harakat qilishar edi. Avvaliga Fatima uyalib o'tirdi. Vaqt o'ta boshlagach, u ham musiqa tempiga moslasha boshladi. Uydan qochganining ikkinchi kuni u o'zini juda o'zgacha muhitda ko'rdi. Bir tarafdan xafa bo'lsa, boshqa tarafdan esa o'sha muhitga moslashishga intilar edi. Ertasiga Fatima juda xorg'on holda uyg'ondi. Qizlar uyg'onib nonushta tayyorlash bilan ovora edilar. Figa Fatimaga o'girilib, unga xushxabar aytdi. Mana, ishing ham hal bo'ldi. Endi Damla moda uyida Gungurbeyning oldida ishlaysan. Ehtiyot bo'l, sal xotin bozroq. O'z manekenlarining birovniki bo'lishini xohlamaydi. Fatima bunday gaplarga hali odatlanmaganidan, nima, men sotiladigan molmanmi? Dedi. Figaga bu gap tegib ketdi. Nima, biz sotiladigan molmizmi? Sizni bilmadim-u, lekin men unaqalardan emasman. Agar bu fikringni o'zgartirmasang, hech narsaga erisha olmaysan. U gal Barno gapga aralashdi. Bu nima deganing? Menchi, men nimaga erishgan bo'lsam, bilagimning kuchi bilan erishdim. Yana gap talashib qolishdi. Barno mavzuni boshqa yoqqa burishga intilsa ham, Figa yana shu mavzuga olib kelar edi. Ertasiga Fatima moda uyiga yetib bordi. Gungurbey unga boshdan oyoq razm solgach, mana buni kiyib menga kichkinagina moda namoyishi qilingchi, sizni ko'rib olay dedi. Fatima kiyinib chiqqach, Gungurbey qarorini qabul qildi. Qomating ham, qadam tashlashing ham juda chiroyli ekan. Ishga olaman. Fatima ishni boshlaganiga oradan 5 kun ham o'tmagan edi hamki, Gungurbey unga taklif kirita boshladi. Demet xonim, tanishganimizni yuvib, birga tushlik qilmaymizmi? Fatima o'ylab ham o'tirmay javob berdi. Tashakkur, lekin men hech kim bilan ovqatlangani bormayman. Gungurbey kreslosidan turib, Fatimaning oldiga keldi. Men hech kimmanmi? Sening boshlig'ingman. Otang qatori bo'lsam, katta rahmat. Lekin mening qarorim qat'iy. Tushunmayapman. Nima sababdan axir? Biror konservator oilasidanmisan deyman. E'tiqoding yo'l qo'ymaydimi? Yoki yigiting bormi? E'tiqodliman albatta. Gungurbey juda nosamimiy tarzda qahqaha urib dedi. Oldimda mini yubka kiyasan-ku, ovqatlangani bormaysanmi? Safsatangni bas qil. Fatima shundoq ham
necha kunlardan beri to'lib yurgan edi. O'sha daqiqalarda birinchi marta dinga ehtiyoj sezdi. Ilgarilari foydalanmagan bilimlari hozir asqotishini his qildi.